Ilohim duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir-birlarimizdan ahil ittifoqchilikda, bir-birlarimizga mehr va oqibatda bo'laylik. Mana bu kelayotgan yangi yillar ilohim hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakotli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohning o'zi saqlasin. Ilohim duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir-birlarimizdan ahil ittifoqchilikda, bir-birlarimizga mehr va oqibatda bo'laylik. Mana bu kelayotgan yangi yillar ilohim hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakotli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohning o'zi saqlasin.